Bo'ldi, o'rta, gapirsang-chi, nima bo'ldi? So'rama, xoz so'ramaga, o'rta. Bo'lmasa, nimaga chaqirding ertalabdan? So'rama, iltimos. Bo'ldi, yig'lama. Gapir. Gapirsang-chi, gapirasanmi, yo'qmi? Bo'ldi, so'rama, bo'ldi. Madina. Madin bo'ldi, yig'lama. Nima bo'ldi, gapir. Ko'rmaysanmi, uni tashab ketdi. Nimaga tashab ketadi? Biror nima bo'ldimi? Bilmadim. Jinimisan? Nima qilni o'zingni o'ldirmoqchimisan? Jinimisan? Nima o'ldiraman? Olma yemoqchiman. Men o'zingni o'zing o'ldirmoqchimisan deb o'ylabman. Yo'q. Yisanmi? Mayli. Nima qilib tashab ketdi? Bilmayman, o'zim ham boshqasi bilan ko'rdim boya. Boshqasi bilan gaplashayotgan ekanmi? Yaxshimisan? Qalaysan? Rahmat. Yaxshimisan? Ortda qolgan rozi bo'lsin. Yaxshimisiz? Ketdimi? Ketdi. Ketdi. Yuring. Hali qiladigan ishlarimiz bor. Ha, yo'q. Ha. To'g'rimi, Kamron? Bu yog'iga endi bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men rejalarim bo'yicha ishlaymiz. Qisqasi bo'ldi, qizishmaydi. O'rta. Bu umid. Ishonsa bo'ladigan bola. Umid, telefonni beraver. Mana bu telefon. Mana. Ichida eski sim karting. Aloqalashib turamiz. Yaxshi. Bo'lmasam, mana bir ikkita ishlarim bor. Sholani bitirib kelaman. Keyin sizlar bilan ko'rishamiz. Qanaqa ishlar? Bitvasin, aytaman. Xo'p, bo'lmasam bo'pti. Bo'pti, o'rta. O'zingni ehtiyot qil. Xo'p. Qayoqqa ketdi? Qayoqqa? Ishlari bilan-da. Qisqasi qamoqdan chiqqani yaxshi bo'ldi. Bundan buyog'iga ishlarni zo'r qilamiz. Bu yoqqa. Nima bo'lgan o'zi, Bahrom? Hali noma'lum. Endi tekshirilyapti. Jinoyatchi aniqlandimi? Qidiruvga berganmiz. Kuzatuv kameralarini tekshirdik. Ha, o'shalarni tekshirishyapti. Yaxshi. Qanaqa qilib o'ldirilgan o'zi? Buni bo'ynidan bo'g'ishgan. Mana. Boshqa joyda jarohati yo'qmi? Yo'q.
Başka joyda jarohatlari yo'q. Ko'kargan joylari yo'q, ha? Ko'zini tegizgina ko'kargan. Kuzatuv kameralariga tushmayaptimi jinoyatchi? Kuzatuv kameralari o'rganilyapti. Tushunarli. Sizlar bo'lmasam ishingizni davom ettiraveringlar. Biz ketdik. Yur. Ruxsat eting o'rtoq boshliq. Ruxsat. Ke. Chaqirtirgan ekansiz. Chaqirtirdim. Mehmonxonadagi qotillik nima bo'ldi? Ekspertiza xulosalari bormi? Murdani bel qismiga temir jism bilan zarba berilgan. Va qiynoqqa solib. Xullas, qiynab-qiynab o'ldirishgan. Vahshiylarcha degan? Voqea joydan jinoyatga aloqador biror narsa topilmadimi? Yo'q, jinoyatga aloqador hech narsa topilmadi. Marhumni qarindoshlari, yaqinlari topilmadimi? Hozircha yo'q. O'zi mehmonxonada qachondan beri yashar ekan? Mehmonxona xodimining aytishicha marhum juda kam kelar ekan mehmonxonaga. Tushunarli. Mayli. Unda senga ruxsat. U bu yangilik bo'lsa aytarsan. Xo'p bo'ladi. Borur. Shunaqa gapli Munisaxon. Endi bularning hammasi ortda qoldi. Bundan buyog'iga yangi hayot. Endi o'g'lim bilan katta rejalarim bor. Munisaxon, sizga ham rahmat. Shuncha yil ichida Behruz ancha o'zgargandir-a? Ha. Behruz qatti o'zi, juda sog'indim. Sizga xabaringiz yo'qmi? Tushunmadim. Nimadan? Siz qamalib ketganingizdan keyin Behruzjon onasi kelib olib ketdi. Tushunmadim, Munisa. Meni kechiring, men sizni xabaringiz bor deb o'ylabman. Rostdan onasimidi? Ha. Behruzjon ham onajonim bilan ketaman deb turib oldi. Berishga majbur bo'ldim. Sizni ko'rgani bir marta borgan edi. Lekin sizni boshqa joyga o'tkazib yuborishibdi. Topa olmadim. Ke. Hammasi uchun meni kechiring. Nega unaqa deysiz? Men albatta ishlab qarzlarimni qaytaraman. Men hammasini esimdan chiqarib yuborganman. Siz hozir bularni o'ylamang. Yaxshi ish topib, ishga joylashing. Munisaxon. Ha? Rahmat kattakon. Ko'rishamiz. Kamron aka. Qatki, xo'jayining oldiga, meni kutyapti. Yo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xursand bo'ldim, qamoqdan chiqqaningni eshitib. Chiqqaningdan keyin yonimga kelgin degan edingiz.
Mana moshinani kaliti. Bir dostum bilan chala qolgan ishim bor. Birinchi bo'lib o'shani bajarasan. Qolganini bolalar tushuntirishadi. Bitta savolim bor. Xo'sh. Nimaga menga bunchalik ishonyapsiz? Kamron. Men senda o'zimni yoshligimni ko'raman. Men o'zimdan ham ko'proq senga ishonaman. Bilasan, qamoqda bo'lgan ishlarni. Meni jonimni saqlab qo'ygansan. Bu yoqda meni ishlarimni ham sen davom ettirasan. Bu yoqdan xavotir olmang. Kim qalaysan, bo'shmisan? Ha, bo'shman. Men bir yuvib qo'ygan. Xo'p bo'ladi. O'tdimi? Ma keldi. Rahmat. Bo'ldi, tezlashtir. Fozil, qarab tur, mashinani olib kiraman. Mashinam ham eskirib ketdi. Bu mashinani sotib, arendaga bo'lsa ham yangi mashina olishim kerak. Hey, aka, shukr qilsangizchi. Axir mashinasi yo'qlar qancha? Eski bo'lsa ham mashinangiz bor. Shu, shunaqa ukam. Eski mashinada qiynalib ketdim. Aka, unaqa gaplarni qilmang. Mayli. Mashinasi yo'qlar qancha deyapman. Aziz. Mashinani chiqardinglarmi? Qarang, nechta qoldi? Tez-tez odam topib berib yubormaysanlarmi arendaga? Yotganda nima foyda? Yana salonga 5 ta lasetiga to'lab qo'yganman. Gaplashib ko'rish kerakmi-kan, qashingchi? Boshiga nech pul bersa ham tez-tez arendaga chiqarib yubor. Bilmadim. Bo'pti. Qara, telefon qil. Kam, mashinaga bilan bir gaplashib ko'rmaymizmi? Mayli, bir gaplashaylikchi. Mana mashina qidirib yuruvdingiz. Xudo yetkazdi, qarang aka. Zo'r bo'ladi. So'rab ko'ramizmi? Ha, yuring. Agar bersalar, men ham Matizimni sotib boshidagi pulni berib yubordim. Bo'ladi, yaxshi fikr. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchamayapsizlarmi? Rahmat. Qalaysizlar? Mashina arendaga berar ekansizlarmi? Ha, mashina arendaga beramiz. Qanaqa mashinalar bor? Bizda Spark, Lacetti, Nexia hamma mashina bor. Xolasiz, men bir Spark ham bor. Buni boshdagi to'lovi qanaqa bo'yapti? Boshiga qancha bersiz, o'shancha yaxshi. Bizani firmani qulay tomoni mashina sizlar nomingizga chiqadi. Bo'lmasa nomeringizni bering, aka, telefonda gaplashamiz. Nechchi? 688. Xo'p, 688. 44 22. 94-li ya bu. Ha, 94-li. Bo'ldi, akajon. Rahmat. Mayli, xo'p. Bo'pti, aka. Sog' bo'ling. Xo'p, gaplashamiz. Mana, mashina ham hal bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Mana, hal bo'ladi endi. O'xshasa, mana mamma mashinani Matizni sotib, hamma pulni berib, qolganini oyma-oy to'laymiz-da. Shunaqa. Xursand bo'lavering endi aka. To'g'ri, to'g'ri. Nima gap o'zi, bu otdimi? Ha, bu otdi, bu otdi. Ey, mayda-chuyda ishlarni qo'yinglar, menda zo'r ish bor. Qanaqa ish ekan? O'zi mashinani olib keladi. Pulni olib keladi. Tegi tozami? Voy, toza, hamma narsa toza. Pulni tagida qolib ketasan. Tez zo'r bo'lardi. Yo'qdi. Qochpirchi? Kamronmi? Mashina olibdimi? Voy, ichidan pishgan. Mashina olibdi. Qatta oldi-kin. Mandan so'raganda o'zim ham berardim arendaga. Arendani qo'yib tur. Qatta oldi bu. Nima qildi bu? Kesinchi. Ey, ya bolla. Qo'llaringizlar. Zo'rlayman. Tabriklayman. Rahmat, rahmat. Burda qattan bu. Qachon olding? Sen yaxshi. Assalomu alaykum. Ishlar yaxshimi? Tabriklayman. Rahmat. Ey, menga qara. Qattan olding? Bir pasta kim uchirding? Sovg'a qilishdi. Kim sovg'a qilar ekan? Bitta tanishim berdi-da. Qoyil. Bizaga ham shunaqa tanishlar bo'lsa edi. Okay, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim bu? Kecha siz bilan mo'kida tanishuvdik. Mashina olmoqchi bo'ldim-ku. Shu bo'laman.
Qalis, tuzumisiz? Nima bo'ldi? Oladigan bo'ldingizmi? Ha, okay. Men ham bugun mashinani bozorga olib chiqmoqchiman. Shu mashinani sotsam, pulni olib, sizning yoningizga boraman. Bo'ldi, bo'lmasam qo'lingizga pul tushib bilan telefon qilasiz. Bugun ko'rishamiz, xudo xolasi. Albatta, albatta ko'rishamiz, aka. Xo'p. Bo'pti. Yana nima ishlar qilib yuribsan? Voh, Kamron. O'tiraveramanmi? Kimdir qo'liga qarab, ishlashim kerak-ku axir. Menga qara. O'rto. Gapni eshitgin, qancha ish kerak bo'lsa, men senga beraman bu yog'iga. Bunaqa mayda chudi ishlarni yig'ishdir. Bo'lmasam Javohir, sen bilan boradigan joyimiz bor. Xo'p, ketdik unda. Bizachi? Ko'payib ketamiz. Sen bilan kechroq telefonlashamiz. Yur ketdim. Ko'rishamiz bo'lmasa. Voy bolalar, gaplashamiz. Bo'pti. Bo'pti, ko'rishamiz. Bular nimalarnidir rejalashtiryapti. Ha. Xabaring yo'qmi? Yo'q. Xabarim yo'q. Mayli. Bugun u boladan pulni olaylik. Ikkalamiz mazza qilamiz. Xo'p, yur ketdik. Ortaya gittim kepti. Yaxshi etdilar. Ko'rdingmi? Chapdagimi? Shu Ilyos akaning qizi. O, shundina, mamma mashinasi. Sen uni mashinasini nimadir qil. Boraqo. Bo'pti, o'xshatamiz. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yordam kerak emasmi? Balon alishtirishni bilasizmi? Balonim teshilib qoldi. Bilaman albatta. Bilasizmi o'zi? Bo'ldi, hozir alishtiramiz. Xullas bolalar, men Murod akadan yaxshigina ish qabul qilib oldim. Endi bu yog'iga puldan qiynalmaymiz. Har oy qo'lida juda katta pul ushlaydigan odamlarga o'xshab gapirishingni qara. Endi bu yog'iga shunaqa bo'ladi. Kerak bo'lsa, shu sen aytayotgan katta pulni har oyda emas, har kuni ushlaysan. Bu faqat o'zimizning qo'limizda. O'sha Murod akang senga nima ish berdi, bilsam bo'ladimi? Ha, albatta. U odam narki biznes bilan ish qiladi. Shu ishini menga topshirdi. Qoyil shunchalik senga ishonar ekan. Bu ish xavfli ekanligini bilasanmi? Demoqchimanki, ertaga seni qamalib ketmasligingga kim javob beradi? Yoki kelgan joyini yana sog'inyapsanmi? Murod aka, yoningga yaxshi bolalarni yig'. Ularning hayotiga men javob beraman dedi.
Endi qamoqda o'tgan kunlarni esingdan chiqar. Ab bu yog'iga rohatlanib yashagindi. Yaxshi inson ekan. Seni, meni tushunadigan. Kamron, tushunmayman. Sen bu yog'iga qiynalmasdan yashash xohlayapsan. Lekin bu ishing yaxshi emas. Sababi men u yerga qaytib borishni xohlamayman. Men seni majburlayotganim yo'q. Xolasang qo'shil. Xolamasang bemalol boshqa ish qilib yurur. Menga qara. Qachongacha qo'rqib yashaysan? Oxirini o'ylama. Hozir hamma narsani pul hal qilyapti. Puling ko'p bo'lsa, qamoqxona deganlariga yaqin bormaysan. To'g'ri, lekin qaytgancha bizaga Aziz degan bola qo'shildi. Uni Murod aka qo'shdi. Etishlaricha juda ham do'q yurak, hech nimadan qo'rqmaydigan bola ekan. Qolaversa bu ishlarning ustasi ekan. Ustasi degan? Ha. Yaxshi. Yangi ish hammamizga omadli kelsin. Aytganing kelsin. Alo. Topdingmi? Bo'ldi, ko'zdan qochirma, hozir boramiz. Jo'xir bolani yo'q. Nima, tinchlikmi? Bittasini qarzi bor edi. O'shani olgani boramiz. Qachon qarz bo'lishga ulgurdi? Qamoqxonada. Mazasini qochirgan edim qimorda. Ham mayli, unaqa bo'lsa ketdi. Yo'q, bolani ketdi. Jafar uy shumi? Jafar! Jafar! Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jafar uydami? Jafar akam yo'q edi uyda. Nega yo'q bo'ladi? Sani hali ham qayda bormadimi? Qoch. To'xting. Jafar! Jafar! To'xting. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Nima, odam ko'rmaganmisan? Tur, yo'q olishingni qil. Kardaniz o'z o'rta. Qara, jiringlayapti, telefoningni o'chir. Ola telefon qotgan bo'lsa kerak, menimcha. Chaqirma, kerak emas hozir. O'tir joyingda. O'tir joyingda. Jim o'tir. Qimirlamasdan. Qo'y, o'chir ovozingni, o'chir.
Xo'sh, Jafar. Voy varlaring. Qarzingni qachon bermoqchisan? Beraman dedim-ku, tushunsang-chi, pulim yo'q, beraman. Qachongacha aldab yurmoqchisan? Pulim bo'lganda beraman. Qo'lini qo'y. Yaxshi. Qachon berasan? O'ptirlama. İkinci kolunu koy. Tohta, tohta, tohta. Bir evvel. Pul sandıkta. Kara Ümit. Hop. Qolgani ham to'g'rilab qo'ygan. Tushundingmi? Xo'p. Ana ko'rasan. Qo'lim. Ha, o'sha ko'rgan ko'ylagimni bering. Faqat zaldizga chiqqanimda kiyaman, xo'p? Voy, o'zi so'rsiz de Farhod aka. Sog'inib ketdim sizni. Voy, Farhod aka, qatta bo'lardim, uyda o'tirman. Uyda uxlayapti. Nima ham qilardi? Ne so'rurasiz, so'rurmen? Xavotirmen, mana bilasiz-ku. Xo'p, men ham sog'indim. Ko'p sog'indim, lekin manchalik sog'inmagansiz. Qachon ko'rishamiz? Qachon siz shunda? Lekin aniq bugun emas. Chunki erim uxlayaptilar. Bugun ko'chaga chiqa olmayman. Tushungandirsiz? Ozgina sabr qilib turing. Bir gap bo'lar. Bo'pti. O'zim telefon qilaman sizga. Ezoza. Bu yoqqa kel. Kelaman. Ona jonisi choy tayyor bo'ldimi? Bo'ldi, tayyor. Oyi, tezroq keling, darsga kech qolaman. Shoshilma, bolam. Yaxshi dam oldinglarmi, dadasi? Rahmat. Sen yaxshi dam oldingmi o'g'lim? Yaxshi, rahmat. Olinglar. Qizing turdimi onasi? Ha, turdi. Hozir chiqadi. Chaqir opayni. O'qishlari yaxshi bo'lyaptimi? Ha, yaxshi. O'qiyapti. O'g'lim, sen yaxshimsan? O'qishlaring qanaqa? Rahmat. Siz darslaringni tayyorlayapsanmi? Baholaring yaxshimi? Rahmat, o'zichi. Qani, olinglar. Choy yo'q yonasi. Xo'p. Oling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, qizim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qizim, yaxshi dam oldingizmi? Va alaykum assalom. Rahmat. O'qishlaring yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Qiynalmayapsanmi? Kontraktingning vaqti kelmadimi? Yo'q. Ha, yaxshi. Shakar solasanmi? Choyga qaranglar. Olinglar. Olinglar, olinglar, kechqurmanglar, olinglar. Qani o'g'lim, ol, katta-katta ol. Ol, bolajonim, oling dadasi. Ha, yaxshi dam oldingmi? Puling bormi? Pulim bor. Darslaringga qiynalmayapsanmi? Yo'q, dada, xavotirmang, hammasi yaxshi. Nima bering? Oyim qarashib turibdilar. Mana bunday yeysam. Yaxshi. O'g'lim, olinglar choydan, olinglar. Olinglar. Ol. Yeb olinglar. Bugun ukangni ham olib ketib tashab qo'ygin, xo'pmi? Xo'p, tashab qo'yaman. Yetamiz, opacha. Ol, bolam. Ochosin. Qani o'zingizlarchi? Olinglar. Jonim, bolam. To'yib-to'yib yevagin.
ozib ketyapsan. O'zi qachon semirganman, oyi? Har doim ozg'in bo'lganman. Chunki kam ovqatlanib yurganda. Sizga ham o'xshadi. Oling dadasi? Aynan. Sog' bo'lgan oysa. Nima bo'lsa ham sog' bo'lgan. To'g'ri onasi. Bo'lam. Katta-katta olinglar. Sen o'qishlaring yaxshimi o'g'lim? Yaxshi. A'lomi? Ha. Sizlarga aytgan yigitim shu. Yaqinda qamoqdan chiqdi. Bunga ish tushuntirdingmi? Ha, albatta. Bu oldin ham shu savdo bilan shug'ullangan. Abu qo'lga tushib qamalgan bo'lsa, demak, lallaygan ekanda, ha? Men sotqinlik tufayli qo'lga tushganman. Sheriklarim menga sotqinlik qilishgan. Shuning uchun aslo xiyonatni kechirmayman. Ishdan xabardor bo'lganing yaxshi. O'tir gaplashamiz. Ke, o'tir. Assalomu alaykum Farhod aka. Va alaykum assalom. Kutib qo'ymadimmi Farhod aka? Yo, yaxshi keldingmi? Nega har doim shunaqa qorong'i? Odam yo'q, qadam yetmaydigan joylarga chaqirasiz? Ko'chada tanish bilishlar ko'pdi. Ko'rib qolsa bo'lmaydi-da. Restoran yurmaymiz ayusan bilan, to'g'rimi? Ofitsiant. Oke, ikkita kofe. Qanaqa bo'lsin, qoramo aka? Sizgachi? Qanaqasidan? Menga shirinroq bo'lsin. Shirin qizga shirindan bering. Bo'p bo'ladi. Nimaga? O'zi. Marhamat. Rahmat. Rahmat aka. Uydagi sharoitim bilasiz-ku. O'zi arang shu aldab suldab ko'chaga chiqarib yordim. Zo'rg'a bahonalar topib keldim shu yerga ham. Hozir telefonimni ham o'chirib qo'yganman. Bir narsa desalar, zaryad o'tib qopti deyman. Siz uchun hamma bahonalarni o'ylab topaman, lekin oxir yaxshilik bilan tugasa bo'ldi. O'zi sen meni yaxshi ko'rasanmi yo eringnimi? Tushunmadim. Yaxshi ko'rmaganda siz oldingizga ularni aldab suldab kelarmidim? Qachon uyga o'tasan? Voy. Uygami? Nima? Sog'indingizmi? Qachon borasan endi? Bilmasam, qachon boraman. Vaqting bo'lganda o't. Undachi? 1-2 kun ichida men sizga telefon qilaman. Xabarlashib boraman. Telefon qilganimda olarsan endi. Voy, Farhod aka, xafa bo'lmang men. Uydagi sharoit juda ham qiyin. Yonlarda qanaqa qilib gaplashaman siz bilan? Oxirgi vaqtlarda xuddi nazarimni bilib sezib qolganga o'xshayaptilar. O'shanchun uyda gaplasha olmayman. Arang shu ishga chiqarvonman, undan keyin telefonda gaplashishga imkoniyatim bo'yapti. Kecha ham qilganingizda yonimda o'tiruvdilar. Bosib qo'yishim bilan boshqa qilmay turing. Men sizga o'zim ketishlari bilan telefon qilib qaytib chiqaman, xo'p? Bo'pti. Bu narsa yilundi. Nima yeymiz? Xo'p, mayli. Qani ko'richi beringchi. Ofitsiant. Nima dur kerakmi, aka? Menga bitta lavash. Oke, men ham lavash yeyman. İkkita lavash bering, hop. Bo'ldi, yes qilamiz, aka. Menga sochni bo'lsin,
Sen geçer. Sırlı bol okasın. Bunge sırlı. Tezleştir var ya oke. Oldu oke. Hala tavsiyan tekem mi? Korkup gitmem mi? Ahirge vaxtlı var kod oke. Hocayınım orkamdan odam koymagan mı gendi? Koçada şüphali korgan odamın gözümge kulağı bu korunadı. Yok ey, onakı bulması kere. Buluşum mümkün. Ne madır dedi mi sanki kırvatken indi? Yo yo yo, hiç narsa digen yok menge. Gaplaşıp koyayım ozum. Oy Farhat'a asabileşmeyi hiç narsa demedi. Olin kofiyiz için. Alo. Assalamu alaikum Samirake. Aleyküm assalam. Aleysen yuku malikası. Bitti bay khanadan var. Bunu yüge hizmetkar bu işe kiresen. Ula yırtalab işe kiterle keç kuran uygeke genelge ayıklı tıp ataşa pış pış okuluydular. Nayiz ozan maqvasan qatga borvasan telefonim ham tutib kelamaydi. Shu telefonni o'rniga dars qilsang bo'lmaydimi? Hali vaqt bor oyi. Yangi bola qo'shilibdi-da aka. Ha, yangi bola. Agar mabodo men kela olmay qolsam, shu bola kelib sharlarni olib ketadi. Bo'ldi, gap yo'q. Sen iflosni deb. Jondan aziz onam o'lib ketdi. Shamollab qo'ymayin, oynani ochib olganingizni qarang. Yo'q, shamollamayman. O'g'lim. Bitti yine somsayından bir pulum komuttu da. Hala, her günü kevasız, her günü bitti somsa soruyorsunuz. Ay canım, özümü. Yıklamayın. Otur onunla kızım. Hamasın yaşı. Zulia, bu bizim fariştemiz. Murat Eken'in sabı hatını. Sen bir odada mı akılıyorsun? Sınır halı, mırbırıyla tanıyorsunlar. İçgörde kutu, oturum mankosuzdur.